salomat. Ey Fatullayeva salomat. Sen mana shu o'g'lim shunday yomon holatda kelganda sen qayerda eding bilasanmi sen? Sen Rossiyada eding. Nimaga odamlarni o'zidan gapni olib bunday dedim. Bo'lganmish, unday qilganmish deb tuhmat qilyapsan deyman. Tuhmat qilyapsan meni bolamga deyman. Meni bolam hech qachon otasi bilan janjal qilib otasi kelib olib ketinglar degan gapni qayerdan topding sen? Ukasi bilan hech kim bilan janjal qilgan yo'q. U bolam unday bilan ichgan ham yo'q edi. U bir hamma mana ovul hamsiyadan kelib so'rasin insonlar. Biron kishiga bir ozari yetmagan bola edi. Nimaga tuhmat qilasan? Tuhmat bolasiga yo'liqqara. Tuhmat bolasiga yo'liqqasan sen. Salomat. O'zing musafirga, o'zing bitta qizga qaramay taylib ketuvding. Tarbiyasiga ham qaramasdan. Endi sen bugun odamlarga nasihat qiladigan bo'ldingmi? Meni bolamga unday tuhmat qilma. Unday holatda qarab chiqish anavsi bor kamerasi, chiqish kamerasi bor sudralib chiqqan. Men ko'zim bilan ko'rdim bolamni. Lekin kirishni ko'rsatmayapti ular. Kirishni dabdala qilib sen ukang olib borgan. O'sha nimaga olib borgan? Milisaxonaga olib borgan. Endi qayerga urgan, qayerga azobini bergan, uni o'zi biladi, xudosi biladi. Seni ukang mana ustidan boshqa hech kim urgan yo'q. Tuhmat qilyapti dema. Ichki ishlarga pulni zo'rimini olganda sen Temurxon ukangni o'qishga. U hayotda o'milsa bo'lmaydi. Davlat tomonidan agar qonuniy jazosini olmasa men ham davlatdan norozi bo'laman. Sen tuhmat qilma. Sen bu yerda umuman voqea ustida yo'q eding. Nima qilasan yolg'on gapirib? Rossiyada eding. Nima qilasan yolg'on gapirib? Sen u yolg'onlaring o'zingga buyursin. Yolg'on gapirma. Meni bolamni arvohi ursin senlarni hammangni. Meni qizimga ham tuhmat qilma. U qizim buni tanalarini ko'rmagan. Akamni betlari shilingan ekan, olib borib bir kun davolayin deb olib borib, tanasini keyin doktorga borgandan keyin ko'rgan bilaman. Dabdala qilib ichini ezib yuborgan ekan. 10 ta tanasini jarohat yetkazgan. Sen bir narsani bilsang laqqilaysan, bilmasang laqqilaverasanmi? Sen odamlarni og'zidan olib gapni o'zing uchiverma. Meni ukam bunday edi, unday. Sen ukang bundan tashqari ham ishlari ko'p. Hammasi ochilib qaradi, shoshmaydi. Seni oilangda nima Temurxoningda qandayligini biz bilmaymiz, bilamiz yaxshi. Nimaga meni bola o'lib ketgan bolamga tuhmat qilasan? Sen odamlarni og'zidan olib unday bo'lgan emish, unday bo'lgan emish. Do'konga kirib aroq ichibdi, yaxshi yurib ketdi. Sen qayerdan bilasan yaxshi yurib kelganini? Nima yolg'on gapirasan? Hey, yolg'on bolasiga uchragini ulaydi sen. Yolg'on bolasiga uchragini. Tuhmat qilma meni bolamni ruhini bezovta qilma. Lekin jazo oladi ukang. Jazosini olmasa men ham borgan joygacha boraman, qo'ymayman ana shu Temurxoningni. O'z og'zim bilan aytgan bolam, ikkita posman ichimni to'kdi degan. Boshqani aytgan yo'q. Ha, shu ikkita posman tasiri ukang Temurxon demay, go'rxonmi shundaqa. Jazosini olsin. Nimaga uni tarabini olasan? Sen pulni jo'natavergansan, bular hamma ishini pul bilan yopavergan bular. Sen ko'p qarqanlama. Pul bilan ishni bitkazib yuribsan senlar. Men yoshim 71 da. Meni hech qanday yolg'on yoshi gapirishga haqqim yo'q. Mana bu marhum Hasanni olib ketayotganda bu ayollar voqea joyida umuman bo'lmagan. Bu ikkinchidan. Bular menga umuman tuhmat uyushtiryapti. Mening asabimga tegib turib, har xil tuhmatlarni uyushtiryapti. Menga bular pul ham taklif qilishdi, boshqa ham taklif qilishdi. Men hammasini rad etdim. Bundan tashqari uyimga kirib, shunday darvozani taqillatmasdan shunday uyimga kirib turib, uyimda ham mashina beraman, boshqa beraman, pul beraman degan takliflarni kiritdi. Men bularni hammasini rad etdim. Men hech joyga telefon ham qilganim yo'q, boshqa ham qilganim yo'q. Bularning hammasi deylik, ko'rsatmalari deylik tuhmat. Mana meni mana telefonim, agar men telefon qilgan bo'lsam, mana telefonim turibdi, telefonimni mana tekshirib ko'rishlar ham mumkin. Men odilona so'raymanki, bunday tuhmatchilarga jazo berishlaringizni men qat'iyan talab qilaman ham so'rayman. Bunday tuhmatchilar nima kerak meni 71 yoshimda menga bunday tuhmatlarni uyushtirish men kechasi bilan uxlay olmay chiqyapman. Birinchidan, o'limning bunday qayg'uli kunlariga o'zim chiday olmay yotibman. Ikkinchisi, mana bunday tuhmatlarni uyushtirganiga 2 barobar chiday olmay yotibman men. Nima qilishim kerak? Bularga qat'iyan so'ra ko'rishlaringizni talab qilaman.